Yine bir bu assalamu aleyküm. Kadirli dostlar, yurt dostlar. Ben keşke sakinliğde yine sizlerle hoş güleşip, didarlaşıp nasip oldu daha kalırsa. Bahtiyorjon Soliyev kanalıya abone olmayı, tinglaydi bizni daha kalırsa. Qo'limizdan kelgancha sizlar uchun harakat qilamiz. Oybek Qosimov akamizning ham kanallari juda ham mana yaxshi insonlar, hammalari yaxshi-yaxshi niyatlari yaxshi ishlab borishyapti. Hammamizga ishimizga barokat bersin. Qo'shiqlarimiz faqat to'g'ri tushunasizda, ya'ni hayotingizda bo'lgani uchun o'zingizga yozib chiqib turganman. Shu o'zim kitobdan olib kelgan. Qo'shig'imizni bu hayat kimge dur bak berar iken, bu hayat kimge dur dert berar iken, düşmanı izleme begona densen, ahçı gercan dost bir basırgen insan çatı tiken. Düşmanı izleme begona densen, ahçı gercan dost bir basırgen insan çatı tiken. Ay dostum o zinden çıkan baloga, kayga ham borardin izlab davoga, ishonchlaring bir gün uçup havoga, oh jigar jon dost deb asraganing sancha ditgan, ishonchlaring bir gün uçup havoga, oh jigar jon dost deb asraganing sancha ditgan. Bugün hozursa unutma dostum, otang g'animatdir, onang g'animat. Nega nima uchun bilmadim o'zini, do'st deb asraganim sancha ditgan. Ey na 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 na. Omading kelganda bo'lmagin xursand, rohatning ortidan kelarkan kulfat, baxt o'rniga hayot yo'qob beribdan, oh jigar jon do'st deb asraganing sancha ditgan. Baxt o'rniga hayot yo'qob beribdan, oh jigar jon do'st deb asraganing sancha ditgan. Bunday tikanlardan teshildi bag'ir, hayot ayt nimadir gunohim axir, peshonam shu ekan shu ekan taqdir, oh jigar jon do'st deb asraganim sancha ditgan. Peshonam shu ekan shu ekan taqdir, oh jigar jon do'st deb asraganim sancha ditgan. Bugun hozir zo'rsan unutma do'stim, otang g'animatdir, onang g'animat. Nega nima uchun bilmadim o'zim, do'st deb asraganim sancha ditgan. Ey nega nima uchun bilmadim o'zim, do'st deb asraganim sancha ditgan. Ey Ahad Qayum bilmadim o'zim. Bu she'r aslida Ahad Qayum she'ridan olingan. Do'stimiz aylan rozi bo'lsinlar, qo'ldan kelgancha harakat qilib kuy bassalar aytdim. Sizlarga bir shingil yoqqanimizda boshim ko'p ketdi. Sog' bo'ling. Rahmat.